Подписчик lar kelaverasizlar. Mana bugundan yana ikkita qo'ydim, ko'rdilar endi. Mana bugun yana bitta qo'yyapman. Hop, orqasida ham buni qo'yyapman o'sha. Nima nima qilardi? Samolyotcha bir bilanga jo'natasizlar, подписчик ka tashlaysizlar. Necha kishiga tashlaydi? Layk bosasizlar. Qaysi biriga beramiz bu safar? Kommentkami? Kommentga nechtasi? Komment bilan laykka ekan. Alo, kompyuterga chiqibdi, o'shanda bosamiz. Kim yetsa o'shanga. Yangi yo'lak degan. 571. Eng arzon joy. Man bor Facebook. Odamlardan olaveringlar. Telefon nomerim bu. Yangiliklar, kolonka ham bonusi ichida qo'shib beraman. Qo'limdan kechaga tushib qoldi, sal chizilib qoldi. O'zim aytib qo'yadi, bitta aka sal chizig'i bor deb berdingiz deb, qo'limdan tushib ketib qoldi. Yangi pachka. Ko'raveringlar, yangiliklar foydalanishdi. Bitta pasportga bitta telefon. Oldindan to'lov yo'q. Mana pasport, mana bitta pasport. Kafilsiz, kafil kerak emas. Kelaverasiz. Hamma yangiliklar bor. Ko'raverasiz. Klientlar ertalabda kelyapti. Yangiliklar foydalanishdi.